Ushlab tur endi mana shunda. Xolasi pachi. Qanday sharoit tushish bu yoqqa? Sharoit yo'qmi, qarmoqni ushla. Kel, eli tez-tez udichgan ushlasa. Ha, sen ushla, videoga olyapman. Men videoga olyapman-da. Tushib natashka bilan ushlab tur. Tezla, sakro, sakro bo'ldi chiqdi. Ko'tarma lekin Ahmet. Sal o'ra. Oyog'ingga chiqib tushaylik. Bizni joy sal apasnida. So'kinmasdan. Keladi, keladi, ey. Ahmet, bunisini ilding. Yeli davay harakat. Yeli? Qimbil olmaydi. Joyimiz sal rasvoroqda. Tikka. Bo'ldimi? Ey, bo'sh qo'yma. Giga bormi? Qo'chqor, qo'chqor. Ha? Ha? 1 kilo bormi? 2 kilo Akbar. Qani? Mana olib chiqadi hozir. O'zi ko'tarib olsam ham chiqmar ekan. Ay, yaxshi. Olib kelchi bu yoqqa. Men mana shu yerga tashlayman endi oldiga. Hali zapaska udichkam bor, bular hammasini tashlab bo'lgan. Vahima qilib. Ertaga kelasanmi deyman, o'zi ham 3 minut bo'lyapti, tezlanglar. 3 minut bo'lyapti. 3dan 51 minut o'tdi. Oho. Yaxshiginasi ekan. Mana, gruppa. Qo'y, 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 ko'rishsin endi. Yomon egdan ha. Oh, Mazza bo'ldi. Mana. Mana gruppa. Natija. Pachi.